Adasi, sezyapsizmi bir narsaga? Nima? Oramizda romantika yo'qolib ketyapti, bilasizmi? Nima? Romantika deysanmi? Oilaviy psixologlarning aytishicha, oilani asrab qolish uchun xotin Xo'sh. oilada rolovoy o'yinlar o'ynashi kerak ekan. Bu nima degani? Bugun kechasi siz uyga o'g'illikka tushasiz. Kallang joydamisan? Men o'zim uyimga o'zim o'g'irlikka tushamanmi? Bu nimasi romantika? Adasi, to'xtang. Siz bugun kechqurun uyga o'g'illikka tushib, menga tashlanasiz. Tavba qildim, astag'firulloh. Jinni bunda bo'lib qoldingmi? Gapirayotgan gapingni qara. Tushunmadingizmi? Qarang, sizga tushuntiraman. Yo'q, odam, men o'zimni uyimga o'zim o'g'irlikka tushamanmi? Kallang borsan? Adasi, bu degani menga tashlanish uchun o'g'illikka tushasiz. Onini ko'tar. Boring chiqar. Voy, pulim yo'q. Nega yo'q? Bugun 28-sana. Naqda 28 bo'lsa? Oyligim 5-da chiqadi. Nima? Aldamyapsanmi? Aldayotganim yo'q. Aldayotgan bo'lsang qara. Bo'pti, 5-da ko'rishamiz. Adasi, qayerga ketyapsiz? Endi bunaqa emasda uka. Yuraydi yorvarding-ku. Kayb katta yigit. Nima qilganing? Romantika qilaylik dedim-da. Romantikaga balo bormi? Hozir 21-asrda yashayapmiz. Hammaning qo'lida telefon. Bu romantika, vesna, elektronika degan magnitofonlar yo'q hozir. Qanaqa magnitofon? Romantika. Bu Shunaqa demaysanmi? Romantika deng, ukajon. Romantika o'z uyingga o'g'irlikka tushib romantika qilasanmi? To'g'ri, biz ham yosh bo'lganmiz. Biz ham kelin bilan romantika qilganmiz. Mana kerak bo'lsa hozir ham romantika qilib turamiz. Eng oson yo'li shu uyga kirgandan keyin chiroqni o'chirib qo'yamiz. Bo'ldi. Romantika o'z-o'zidan boshlanib ketadi, ukajon. Sizga dardim aytdim-ku. Biringa. Uka. Men aytganim haqiqiy romantika. Bu sen qilganlaring romantika emas. Mayda bezorilik.
128-statiya deyiladi. Alla aytay jonim bolam quloq solgin Allah hop mana shirin tushlar ko'rgin bolam orom olgin Allah hop mana kechira qol bolakay jonim bolam quloq solgin Allah hop Bale yenge mutlusun ha. Allah aytay Özüm çıkıp gitti. bolam quloq solgin Allah rahmat qilsin. Otam aytgandilar ha. hop mana Voy o'lay nemgir. Bale elemay ket. Xudo rahmat qilsin. Otam aytgandilar ha. Shu bizga uylanma deb. Mahmoligim. Kelib senga uylanamanmi? Senga uylanmay o'layman. Voy meni chiqib ketdi. Voy. Ey o'la. Baraka topkur. Alla aytganingda bali hop degan joyini aytma. Xo'p. Har doim konsertlarda, to'ylarda yurib, tilim o'rganib qolganda dadasi. Tilingdan sani. Voy. Na bola uxlaydi, na o'zing uxlaysan, na meni uxlatasan. Bali hop deb bolani yuragini yorib yubording-ku. Qara tong yorishdi. Men bitta sigaret olib kelay qo'shnidan. Shirin tushlar ko'rgin bolam orom olgin